O'zgidromet markazi 6-8 iyul kunlari uchun ob-havo ma'lumotini e'lon qildi. Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Ushbu gidrologimiz barchaga yetib borish uchun video ostiga bir donlik tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kuzatilmaydi. Shamol shartdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Ayrim joylarda chang to'zonlar bilan kuzatilishi mumkin. Harorat kechasi 19-24 darajada, kunduzi 42-46 darajada issiq bo'ladi. O'zingizni asrang, salomat bo'ling.